Bismillahirrahmanirrahim. Sulasi mazid af'ala yuf'ilu babini. Demak birinchi bob lafifiga misol arwa yurvi mastari irwa'an ma'nosi suvga qondirmoq. Mozida arwa majhuli urviya ma'nosi suvga qondirdi, suvga qondirildi. Muzori yurvi majhuli yurva suvga qondiradi, suvga qondiriladi. Ismi fa'il murvin, ismi maf'ul murvan. Suvga qondiruvchi, suvga qondirilgan. Jahd fe'li lam yurvi majhuli lam yurva suvga qondirmadi, suvga qondirilmadi. Nafi fe'li la yurvi suvga qondirmaydi, la yurva suvga qondirilmaydi. Amr fe'li arvi suvga qondir, amr g'oyib li yurvi suvga qondiril. Majhuli li yurva suvga qondirilsin. Nahi fe'li la turvi suvga qondirma, majhuli la turva suvga qondirilma. Va nihoyat ismi zamon va ismi makon murvan. Ismi maf'ul bilan bir xil keladi, ma'nosi har xil. Demak, suvga qondiriladigan o'rin va payt. Fe'l mushtaqotlari nihoyasiga yetdi.